nemis tilidan -e b ikki daraja -e darslari assalomu alaykum qadrli til ixlosmandlari sizlar bilan men nemis tili o'qituvchingiz feruza o'ralova bugungi darsimizni boshlashdan oldin sizlarga aytib o'tmoqchiman har doimgidek bugungi dars uchun kerakli bo'lgan o'quv qurollarini ya'ni bilasiz bularga nima kirishini daftar ruchka va kerakli bo'lgan markerlar albatta kiradi ularni olib tayyor bo'lsangiz bugungi qiziqarli darsimizni ham boshlaymiz bugungi darsimizda biz nimani o'rganib chiqamiz o'tgan safar aytib o'tganimdek biz agar siz to'qson birinchi va to'qson ikkinchi darslarni ko'rmasdan hozir to'qson uchinchi darsni ko'rayotgan bo'lsangiz siz albatta avval to'qson bir to'qson ikkinchi mavzuni ko'rishingiz shart nima uchun chunki biz to'qson birinchi darsimizda mavzuga asosiy tushunchalar bilan ya'ni nima degani nominalin o'zi nima qachon biz qo'llaymiz nima uchun kerak va uni qo'llasak bizni darajamiz qanaqa bo'ladi umuman shu haqida gaplashib chiqqan edik va to'qson birinchi to'qson ikkinchi darsimizda esa biz mashqlarni ko'rib chiqdik hozirgi darsimizda ham mavzu juda yam katta va qiziqarli va ozgina murakkab bo'lganligi uchun biz bunga ko'proq to'xtalishga va sizga yanada ko'proq bilim berishga harakat qildik shu sababli albatta bugungi darsni ham diqqat bilan ko'rib yaxshilab o'zlashtirib va bundan oldin avvalgi darslarni ham ko'rishingizni so'rab qolgan bo'lar edik demak bugungi darsimizni boshlaymiz ho'p demak davom etamiz hozir biz bu bo'yicha mashqlarni ko'rib chiqamiz demak bir eslab olamiz nominalzn bu otlashish ya'ni fe'llarni otlashishi bu ko'proq yuqorida aytganimdek avvalgi darslarda b 2 C1 darajalarida bo'ladi siz ham darajangizni yaxshiroq qilish uchun so'z boyligingizni va til darajangizni mustahkamlash uchun va imtihonda yaxshi natija olish uchun albatta nominal mavzusini yaxshilab o'zlashtirib chiqib ular ishtirokida gaplar to'zishga va uni qatnashtirishga faol nutqingizda qo'llashga harakat qilsangiz sizni darajangiz juda yam zo'r bo'ladi ya'ni ko'pchilik savol berishadi mana shu saksonta darsni ko'rib chiqsam darajam b ikki bo'ladimi to'qsoncta darsdan keyin b ikki sertifikat topshirsam yuzta darsdan keyin b ikki sertifikat topshirsam ola olamanmi kabi savollar juda yam ko'p beriladi diqqat bilan eshitishingizni so'rab qolgan bo'lardim bu mana shu bizni darsimiz sizni grammatik bilimlaringizni yaxshilash uchun so'z boyligingiz uchun gap tuzishda bu sizga juda yam as qotadi lekin siz buni praktika qilmasangiz ya'ni amaliyotda qo'llamasangiz faqat mana shu darslar bilan cheklanib qolib o'z ustingizda ishlamasangiz bunda sizni darajangiz b beki bo'lmaydi lekin hamma darslarni ko'rib o'zlashtirib va siz bu darsni agar youtube orqali ko'rayotgan bo'lsangiz ibrat Akademi programmasi orqali ya'ni ilovasi orqali siz buni play marketdan ustanovka qilishingiz mumkin ibrat akademi programmasini o'rnatganingizdan keyin siz uni ya'ni video darsligimizni beta programma orqali ko'rishingiz mumkin va bundan tashqari mavzu bo'yicha siz qanaqa darajaga erishdingiz mavzuni qanday darajada o'zlashtirganingizni bilish uchun albatta o'sha programmadan siz tekstlarni o'qib chiqishingiz mumkin ya'ni siz yozishga ulgurmagan mashqlaringizni tekstlaringizni o'qib nima uchun bunaqa qo'llanilishini yaxshilab o'rganib keyin testni yechishingiz kerak bo'ladi ya'ni siz o'sha testni ham yechganingizdan keyin siz bilib olasiz siz nimaga tushunmadingiz ko'proq qaysi birini yaxshiroq o'rganishingiz kerak xatolaringizni ko'rib olib natijangizni bilasiz ya'ni siz hozirgi mavzuni ko'rib faqat vazifa bajarmasangiz bilolmaysiz siz bu mavzuni qanaqa darajada o'zlashtirganingizni lekin o'sha ilovani o'rnatganingizdan keyin darslarni ko'rib ilova orqali vazifalarni testlarni bajarib bo'lganingizdan keyin bilasiz siz bu mavzuni qanaqa darajada o'zlashtirdingiz agar sizda natijalar past chiqqan bo'lsa hech qisi yo'q bu mavzuni yana qayta ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz va testni ham qayta ishlash imkoniyatiga ega bo'lib natijangizni ham yuqori qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz shu sababli albatta har bir darsdan keyin ilova orqali testlarni bajarib natijangizni ko'ring va bundan tashqari qo'shimcha sifatida mana shu bizni darsimiz ham grammatik aktiv b y the ins ya'ni b ikkis bir kitobidan olingan siz mustahkamlash uchun kitobdagi qo'shimcha mashqlarni ham bajarishingiz mumkin mana shundagina siz praktika qilib ko'proq ya'ni gaplashib ular ishtirokida gaplar tuzib yozib o'rgansangiz bunda sizning darajangiz albatta b 2 plyus ya'ni 1 darajasiga ham chiqishingiz mumkin faqat grammatika bilan cheklanib qolmagan holatda demak davom etamiz endi when do e'tibor bering article erscheint, when do when der article erscheint. endi biz buni qanday tuzamiz misolni ko'rib chiqamiz by Erscheinen des Artikels. Bei Erscheinen des Artikels. e'tibor beramiz Wenn der Politiker wieder spricht, wieder spricht. bu qarshi chiqish bilasiz politikar esa siyosatchi siyosatchini qarama qarshi ya'ni fikr bildirishi qarshi uh, chiqishi vayl bo'lsa bu chunki chunki siyosatchi buni inkor qildi qashi chiqdi ma'nosida endi buni biz nominaliz qilgan vaqtimizda veganpolitikas ya'ni siyosatchining qarshi chiqishi tufayli siyosatchining inkor qilganligi tufayli sababli ma'nosida bo'ladi endi um alla aspek subeya'ni hamma jihatlarni hisobga olganda deb buni ishlatishimiz mumkin albatta mana shu gapni yozib oling siz buni beki sabr darajada gapirayotganingizda oz va o'zingizni fikringizni berayotganingizda mana shu nimadirlarni hisoblab yaxshi tomoni yomon tomoni umuman nimadir haqida mavzu haqida gapirib bo'lib keyin mana shuni fikringizni jamlash uchun umumlashtirish uchun alle ya'ni hamma jihatlarni hisobga olganda mana shunaqa mana shunaqa ya'ni mavzu bo'yicha gapirsangiz bu sizni darajangizni juda yam chiroyli qilib ko'rsatib beradi hech qachon esingizdan chiqarmang masalan siz kundalik hayotda misol keltiraman siz agar ovqat qilgan vaqtingizda ovqatga nima solamiz barcha kerakli bo'lgan mahsulotlarni maksul, produktlarni solamiz ya'ni bularga go'sht kartoshka piyoz sabzi va qanaqa ovqat qilishimizga qarab solamiz va unga biz tuz solmasak va ziravorlar solmasak biz ovqatga qancha mahsulot produktlarni solganimiz bilan lekin tuzi bo'lmasa ovqatni mazasi bo'lmaydi har qanaqa ovqat bo'lsin tuzsiz -tuz mazasi bo'lmaydi xuddi shunaqa siz qancha so'z boyligingiz yaxshi bo'lgani bilan so'zlarni yaxshi ishlatib lekin redimittl redivindonglard mana shunaqa jumlalardan foydalanmasangiz sizni darajangiz ham yaxshi bo'lmaydi bular demak <sum> sizni darajangizni ko'tarib beruvchi ya'ni ovqatga ziravorlar qanchalik mazali tam bersa mana shu gaplar ham sizni gapingizni yanada chiroyli darajangizni yuqori qilib ko'rsatadi o'ylaymanki bu misol sizga tushunarli bo'ldi albatta hayotda ham bu gaplardan qo'llashga harakat qilasiz endi esa keyingi javobini ko'rib chiqamiz surraspekt ala raspekti ya'ni hamma jihatlarga ko'ra jihatlarni hisobga olganda hop davom etamiz zay dochland vider ist ya'ni germaniyaning qayta tiklanganligidan beri nimadir nimadir mana ist e'tibor bergan bo'lsangiz bu kesim endi nax yoki yr germaniyaning qayta tiklanishidan beri naq bo'sdan keyin ya'ni germaniya qayta tiklanganidan keyin ma'nosida bevor die Zinsen wieder steigen, weiter steigen. ya'ni bu zensonda biz qo'llashimiz mumkin masalan foiz stavkalari ya'ni foiz stavkalarining yana bir bor oshishidan oldin yana bir bor ko'tarilishdan oldin soliqlar ma'nosida ham qo'llashimiz mumkin endi for dem steigen steigen oder an der Zinsen. bu mana shu gapimizda nominal qilganimizda va hozir keyingi gapni sizga vazifa qilib beraman siz buni albatta o'ylab ko'rib javobini topishga harakat qiling endem arden zats endem arden zats n albatta buni yaxshilab o'ylab ko'ring va biz buni qanday qilib nominal qilishimiz mumkin uch sekund vaqt a demak durx oshtelu zatsiz zatsz e'tibor bering bu yerda z harfi s tarzida talaffuz qilishimiz kerak zatsiz demak bugungi mavzuyimiz sizga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman bugungi darsimizda biz nominali ziing bo'yicha qo'shimcha mashqlarni ko'rib chiqib tilni qanday qilib o'rganish kerak nominali ziying o'zi nima umuman olganda umuman olganda to'qson birinchi to'qson ikkinchi va to'qson uchinchi darsimizda biz nominal ziing mavzusini siz bilan ko'rib chiqdik o'ylayman mana shu uchta darsdan keyin sizda bu mavzu bo'yicha hech qanday muammo bo'lmaydi agar darsni ko'rib tushunmagan bo'lsangiz albatta buni bir martada tushunish qiyin bu mavzuni yana qayta ko'rib o'z ustingizda ishlab mashqlarni va vazifalarni bajarib bemalol bu mavzu bo'yicha gap tuzishingiz mumkin shu bilan bizni bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling ol ketang